assalomu alaykum barcha barchaga psixolog jahongir ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarim obunachilari kamina har doimgidek jahongir Rahmatov yana sizlar bilan birgalikda aziz do'stlar mana 2 oylik maqsadim amalga oshdi allohga shukr. 2 oy oldin deyarli maqsad qilgandik bu avtomashinani ya'ni cobaltni xudoga shukr, bugunga nasib qilgan ekan bugun mana olib keldik bugun xursandchilik kun va sizlarga men o'zimni xursandchiligimni bo'lishayapman. mana ko'rishingiz mumkin deyarli tayyor holatda hammasi niyat qilganimda mana shu mashinaga erishdim allohga hamdlar bo'lsin endi nima demoqchiman niyat qiling maqsad qiling maqsad yo'lida harakat qiling albatta maqsadlaringizni alloh amalga oshiradi allohga shukur man ham mana shu maqsadlarimdan biriga erishdim navbatdagisiga bu yog'iga katta katta natijalarimni sizlarga ko'rsatyapman katta katta natijalarimni e'tiboringlarga havola etyapman nasib qilsa barchaglarga mana shunaqa mashinalar nasib qilsin ilohim bundan ham zo'r mashinalarni minib yurish sizlarga nasib qilsin <laughs> ko'pchilik so'rardi sizni o'zingiz natijangiz bormi o'zi qanaqa natijalarga chiqqansiz degan savollarni berishardi mana katta natijalarimdan navbatdagisi bu yilni hisobidan ikkita eng katta natijaga erishganman bu uchinchisi bo'ladi xudo xolasi. uchinchi eng katta natijalarimizdan biri inshaalloh Uh, sizlarga ham nasib qilsin psixologik bilimlarni olishda davom etinglar xudo xohlasa man mana shu xursandchiligimiz munosabati bilan endi ko'plab o'quvchilarga yanada kuchaytirilgan tarzda bilimlarni beraman yanada ko'proq ilmlarni sizlarga ulashaman degan umiddaman bu yog'iga to'xtash yo'q bu buyog'iga faqat va faqat harakatdamiz inshaalloh mm, endi ijodimiz yanada kuchayadi xudo xohlasa mana biz motivatsiya oldik endi bundanda katta maqsadlarni qo'yamiz o'z oldimizga uh, man nima demoqchiman amaliyotlarni o'z vaqtida bajarib o'z ustingizda ishlab yaxshi harakat qiladigan bo'lsangiz albatta bundan ham ajoyib natijalarga ega bo'lasiz inshaalloh barchaglarga samimiy fikrlar uchun rahmat aytib qolaman salomat bo'linglar